Qo'qondagi mana yana bitta Airfit zaliga keldik. Bularni ham qilib berganmiz. Maydon плюс минус bir 350 kvadrat chiqadi. Trenajyorlar juda ham yaxshi, hammasini sifatlisini qo'yib berganmiz. Sakkiztalik bor mana. Dip chin assist, dip chin, elliptikal ikkita zina, beshta yuguradigan zina, mana bu 45 daraja belniki bor. Jim ko'krak yongi, kichkina Smit, katta Smit. Gantel ham bu yerda 50 kilogacha. Barbelli, jim ko'krak uchun, bits mashina, kichkina cross cable, ikraga gap, jim oyoq, belt squat, adduktor, oyoq oldi, orqa, heavy rack, bel uchun mana pec deck, zal zo'r, toza. Grizzlyga murojaat qilaverasizlar.